خب اوزه نمگه ایشتن باشم آشتزم بر توزو ایشلب یروب زن باشقش قدرم آشت من اصد اکیم قنا قدر بیزنس حقیده گپرگندلی شنرلی یخشی ده ریزی نیاز بور آخر گیبت سن تاپشم راست قیم باب کتده این چه دن بری کرشمدیک ایشخال اینگه بارسم یوغا گنسن او اینگه بارب او گیان اینی کرشگیس او من طاقتم یوغ بارم گنینم یخشی بارسین یعنی نمدر گپای تده اونو گپه گیه سنم منم که اوترمز چی دامیمز قویگین جیانون آب کلده بردی گنده اینما بولده آب که گن اوی بکسته اوی گی جالش والشگن ایشان اونو جیان بلن نما نما واقعه بومده تورس اما کمی که بارشگیم کچم یوغده سنیم یانینگی بارامستم اویم شنق مامالگی تولمدی که او آب که گن ساخته جیان زفرکم گی کزالای ترب هایت گنچه بو ایشترلگن هیچ خانقه جیان مسلگین خمامز بلردیگ البته قیلن اینگه اوزد چون مادم امومن اونو مقصد بزن اجرتش قویور اونو ساخت جیان نیم اوزنیم یپلوالیم تن خواهد روما شنو چه سنگه باقل نامیم من کتا مامالارمز بار قنقه مامامز بار سنگه وقت دا ایتمگنم چون اوزین باز خواب من دا جخلین چکمسن من اوزم دمستم ایتا قالی چما قزدرمگیم؟ نما بولده؟ حیاتمزگی علی قیتب کرده علی؟ او قمل گرمگیم ده؟ قمل گنده او زینم بلسن بیت بولانو اروپ نما اخوالگی چورگندن کین قملیب کتگنده چوندن کین کورمگندم ما اوندن کین یعنی چیتگی قیتب کتدم نیچی مرتا کب کتدم اوزبیکستانگی تورم؟ آرادن آنچه پایت اوتد خمه سو نتلگند اینده ترمشکی چکنم ده قید کنه کم ایلی اما کم میش خونه سگی اشکی کروگن سنده نمه خاخلی دو من زفر کم دن قید تر بولرمش اینده بزگی شکمه ده سل علی نقنه قلگی نبلسنه زفر کم گی برنمه قویسه چه اونه خمه نرسی کلده قلده اوشان چه قرقیب من ده ارده اویم مایل، اگر زوفرکم بلیب قصه چی بونه من قنقه آدم بوله من که من حقم ده نهتو رو اویلی دلی اصال بولده، اونا قیام نرسل اویلی مگیم؟ نمه قلی تورسن ایتیم زوفرکم گی یا کی تورسن ایتسین سن حقین ده فکر ازگر قلش ممکن لیکی من یا ما ایشقم اگیم من شندن خورخیب من علی این خیاتی نچ قرشی که حرکت قمه دیم او allaqachon hayotimdan chiqib bo'lgan lekin hozir yo'q bo'lishiga hamma narsa qildim hatto homiladorman ham dedim shu narsani bekor qilsan bu ishing o'zingga qarshi ishlashi mumkin bilmayman nima deyishni bilolmadim undan boshqa yo'l bilan qutulib bo'lmasdi tushunyapsanmi hech qanaqasiga voz kechish niyati yo'q u ruhiy nosog'lom qo'rqib ketvaman sal sandan زوفر اکیم گه نمدر قلب بسه یه من قیتر با مخچه خدایم مایل خلاص قره زوفر اکیم گه منشو موامالرندب اموما اعتبار برمی قویدم بگون اولارگه قنا قدر سرپریز قلگیم کلیبده نمقصم بولده ایسین دامو سان بلن برگلیده ارمگه بیت سرپریز داره لگنده شنو قخورسان بگنده ایسین دامو شنو ارمگه برگلیده قصی بومیده ما نو تورو چون مست میکلی نمه دیگنیم با جودیم خورسان بولده من تورم ده قنه قدر گمانگی بارب قماسلم کنده بایلی اپمن یو قنه قبا میده ایرین سان ایرین بلن سیوش کندین ده بو من اویلی اپمن قوی سینچه اصال سلانه سیوگی لب زنه سیوگیمز ده انچه اخشه اشنو که قلمز ما قلیلی من یه قرشستم البته کتک ما کتک Thank you.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashinam buzilib qoldi, iltimos. Ko'rib bera olmaysizmi? Yon atrofda hech kim yo'q ekan. Yaxshi. Kapot izoshvoring. Hozir. Nima bo'ldi o'zi bunga? Qayoq ishlamayapti? To'g'risini aytsam, bitta odamni urib yuborgandim. Urib yuborgandingiz? Ishlarsa qilmadimi? Yo'q, keyin uni doktorga olib bordim. O'shandan keyin buzilib qoldi. Yaxshi. Mashinaga o'tiringchi. Mashinada odam urganmish. Hech narsa qilmagan-ku. Xo'sh, kimsiz? Nima maqsadda keldingiz? Shu, ish masalasida kelgandim. Agar bo'sh o'rin bo'lsa ishga kirmoqchi edim. Kadrlar bo'limiga uchrashdingizmi? Bu masalani mangacha hal qilishmadimi? To'g'risi, u yerga bormadim. Siz avval kadrlar bo'limiga uchrashing. Agar yordam berisha olmasa, keyin menga uchrashasiz. Men Asal opa bilan bir uyda yashayman. Shunga boshqa birovga uchrashmasdan to'g'ri yoningizga keldim. Ha, shunaqa deng. Uzr, agar bezovta qilgan bo'lsam. Sizni juda yaxshi inson deb eshitgandim. Hammaga birday yordam qiladi deyishganiga ishonib kelaveribman. Uzr, bezovta qildim. To'xtang. O'tiring. Xo'sh, qanaqa ishda ishlamoqchisiz? O'zingiz haqingizda ma'lumot bering. Qayerda ishlagansiz? Sohangiz nima? Hozir. Bo'ldimi? Tuzaldimi? Ha, bo'ldi. Bemalol yursangiz bo'ladi. Anu urvorgan odamimizga hech narsa qilmadim ish qilib? Ay, yo'q, hech narsa qilmadi. Mayli, to'g'ri bermay. Palakatda. Menda ham bir marta shunaqasi bo'lgan. O'zingiz nima ish qilasiz? Kosmetologman. Kosmetolog? O, zo'ru. O'zi shu yaqinda borishim kerak edi. Yuzlarimni qarang, nimadirlar toshib ketgan. Rosa, borishingiz kerak ekan. O'shanga agar yo'q demasangiz, nomeringizni menga bersangiz, men sizga lokatsiya tashib qo'yaman. Ha, yozing. 90 li? 90 li. 922? 922. 44, 46? 44, 46. Ha. Chiroyli raqam ekan. Bo'ldi, saqlab qo'ydim. Xo'sh. Ma'lumotlaringizni ko'rib chiqdim. Yomon emas. Ishga olasizmi endi? Siz oldin o'zingizga mos ish o'rinlari bilan tanishib chiqishingiz kerak. Xo'p, yaxshi. Kim tanishtiradi? Sizmi? Yo'q. Men bu yerda xo'jayimman. Bu ishlar bilan Zufar shug'ullanadi. Ha, tushunarli. Mayli bo'lmasam, Nargiza. Tabriklayman. Siz ishga qabul qilindingiz. Hozir Zufarga aytaman, sizni ish bilan tanishtirib chiqadi. Minnatdorman. Xo'p, rahmat. Voy. Asalxon, assalomu alaykum. Vaqtli kelibsizmi bugun? Ha. Nima bo'ldi? O'zim ishdan ruxsat so'rab keldim. Tinchlikmi? Mazingiz yo'qmi? Yo'q, yaxshiman. Ha.
Anu, Asalxon. Amakingiz ko'rmaydilar? Ishxonaga boryaptilarmi? Opa, yuring. Qo'ying bu gaplarni. Yo, endi men ish yuzasidan so'ramoqchi edim. Siz bilan menimcha bu gaplarni yopganmiz. To'g'rimi? Yo'q. Telefon qilyapman, ko'tarishga ko'tarmayaptilar-da. Shunga Asalxon, hoy to'xting. Yuzingizga narsa chiqqanmish. Hech narsa qilmagan-ku. Ha, endi o'yin sam bilan boshlandi shekilli. Mayli, ko'ramiz. Hammasidan charchadim. Ranoxon? Voy, nima qilyapsiz? Qo'yib yuboring. Nima qilyapsiz? Nima qilganingiz bu? Bo'ldi, bo'ldi. O'zingizni bosing, tinchlaning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yashashni istamayman. Nima demang? Sizga hech narsa qilmayman. Nimaga to'xtatdingiz? Men barbod qochib ketaman. Bo'ldi, bo'ldi. O'zingizni bosing. Sizga hech narsa qilmaydi. Sekin-sekin tuzalyapsiz. Bo'ldi. Charchadim. Bo'ldi. To'yib ketdim. Yashashni istamayman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hayotimda ma'no qolmadi. Zufar aka? Hamshira Mahmud Hech kim yo'q. Nima qilyapsan bu yerda? Ko'rdim. Ishchi zo'r ekan. Maza qilib ishlasanglar kerak-a? Sen savolimga javob ber. Ishlamoqchiman. Shu yerdami? Ha. Oydin opa shu yerda ishlashimni aytdilar. Shunga bugun suhbatga kelgandim. Soham bo'yicha mos ish chiqib qolsa ishlardim. Uyda o'tirish jonimga tegdi. Hech kim men bilan ish yo'q. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. O'zim uchun harakat qilmasam bo'lmaydi. Mana ishlab karyera qilmoqchiman. Hozir o'ziga ishongan ayollarni yoqtirishadi. Asad bilan gaplashdingmi? Ha. Birinchi bo'lib ular bilan gaplashdim. Ular qabul qildilar? Yo'q. Qanaqasiga qabul qiladi? Sizlarni aytdim.
Yo'q deya olmadi. Sen nimaga bizni aralashtiryapsan? Nima qipti? Yomon emas-ku. Ha, aytgancha, siz menga bo'sh ish joylarini ko'rsatar ekansiz. Buni Asad etdimi? Ha. O'sha Asadga borib aytib qo'ygin. O'zi chiqsin deb ko'rsatsin senga, tushundingmi? Men uni yugurdagi emasman. Nimalar qilyapsan? Qarang, pishiriq pishirdim. Juda ham ko'rinishi chiroyli-ku. To'g'risini ayt. Do'kondan olib kirding-a? Yo'g'-e, xolajon o'zim pishirdim. Qoyil, hatto men ham bilmayman bunaqa pishirishni. Hozir amaking tushsalar, birga mazasini ko'ramiz. Amaking bilan yeysiz. Ha, dadasi? Rano, uyga kelmadimi? Rano, kasalxonada-ku. Tinchlikmi? Hozir qo'ng'iroq qilishdi. Kasalxonadan chiqib ketganmish. Mayli, men xabar olay. Obbo, bunisi yana nima ekan? Qayerga chiqib ketdi ekan endi bu qiz? Buni ham endi mendan ko'rishmasa bo'ldi. Nimaga sizdan to'nkashadi xola? Mayli, qo'yur, opke, pishirig'ingni. Yo. Ye, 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 ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Sizga kim kerak? Men shu yerda ishlayman. Yo. Yo'q, men bexabar. Qanaqa kelib qoldingiz bu yoqqa? Xo'jayiningiz bilan gaplashdim. Yo. Ha, men bilan qachon gaplashdingiz? Siz xo'jayimmisiz? Yo, albatta. Sizning xabaringiz yo'qmi? Men shu kompaniyaning xo'jayini bo'laman. Sayyid Olimov. U bu joyda eshitmaganmisiz? Hech qayerda eshitmagan ekanman. Siz menimcha G'ulom aka bilan gaplashgansiz? Ha, shular bilan gaplashganman. Nimaga menga aytmadi lekin? Siz shunda bu yerda nima ish qiladigan bo'ldingiz? Asad Aliyevning kotibasimi? Sayyid Olimov kotibasi bo'lish xolamisizmi? Yo'q. Men talla bo'ldim. Ozgina shoshib qo'yibsiz-da. Sizda tanlash imkoni bor. Asad yoki Sayyid. Bilaman, ichingizda meni tanlab turibsiz. Lekin bu tilingizga chiqmayapti. Ozgina andisha qilib turibsiz-da endi-a? Mayli, bugun kechqurun bo'shmisiz? Tushunmadim. Yo, menimcha siz noto'g'ri tushundingiz. Bu restoranda o'tiramizmi degandim. Gaplashib, ko'ngillashib degandi. Ha? Nima dedingiz? Ismi Said edi-ya? Ha, Said boy. Xotiringiz zo'r ekan-a? Qarang Said aka. Menga unaqa xushomad qilmang. Men siz o'ylagan qizlardan emasman. Kelishib oldik deb o'ylayman. Salomat bo'ling. Shuncha gaplar qayerga ketdi? Shundoq gapa. O'zi hammasi boshlanishiga men unaqa qizlardan emasman deydi-yu, keyin xuddi shunaqa bo'lib chiqadi. Ha, biz bilamiz bularni hammasini. Asalxon, labbay, charchab qolmadingizmi? Yordam kerak emasmi? Yo'q, rahmat. Hamma yog'ni chinni chiroqdek qilib qo'yibsiz. Har doim qiladigan ishim-ku. Qo'ldan kelgancha harakat qildim. Ah, baraka toping. Sizni chanqab ketgan bo'lsa kerak deb o'z qo'llarim bilan sharbat tayyorlagandim. Muzdekini ichib oling. Rahmat. Shu yerga qo'yib qo'yaring keyin. Ha, yo'q. Ungacha vitamini ketib qoladi. Shuning uchun ichib oling. Hop.
ishingizni keyinam qilaverasiz. Bu uyda ish qilaman desangiz, ish hech ham tugamaydi. Shuning uchun ovqatlarni vaqtida yeyish kerak. Sharbatlarni vaqtida ichish kerak. Iching. Ichib oling. Ichingchi. Ana, barakalla. Oxirgacha iching-a. Xo'p bo'ladi. Sizga yordam kerak emasmi mabodoga? Kelganingizdan beri tinganingiz yo'q-a? Bu uyda Nargiz ham yo'q. Nargiz endi mayli. Zufar bilan ishlayapti. Opa, asabimga tegishga kirdingizmi? Ha, yo'q. Sizga isib ketgansiz deb sharbat olib kelgandim. Oxirgacha ichmadingiz. Ichaman, rahmat. Umid qilamanki buni ichiga hech narsa qo'shmagansiz. Yo'q. Asalxon, qo'shgan bo'lsam faqat mehr qo'shganman. Rahmat, opa. Iching. Xo'p, rahmat. Boraylik, men ishlarimni tugatib ichib qo'yaman. Xo'p. Xo'p. Xudo biladi ichiga nima qo'shgansan. O'zingga ichiraman shu sharbatingni. Iya, qalaysan? Assalomu alaykum, nega mahallamga keldingiz? Aytgandim-ku sizga mahallaga kelmang deb. Mahallaga kelsam nima qildi? Ja, mahallaning ichida emasman-ku. Undan tashqari unashtirilgan bo'lsak, oshing halol bo'lsa, ko'chada ich degan. Baribir qo'shnilar gap qilishadi. Rosa g'iybatchilarni ko'chasidan qizayotgan ekanman-da, ha? Sana menda o'sha qo'shnilaringa o'xshab ketgan dursan? Qo'ysangiz-chi, hazilingizni. Xo'p, kepsiz, kepsiz. Undan ko'ra gul ko'tarib kelsangiz bo'lmaydimi? Gulmi? Hayetmabsan-da. Hep butun boshli bir orkestrni boshlab kelardim. Bitta gul bilan shikal topliksiz ham yetardi. Menga qara. Go'zal, yaqinda bir oila bo'lamiz. Ke o'tirgin, tushuntiraman. O'tir. Yaqinda bir oila bo'lamiz. Nima qilasan ortiqcha xarajat qilib? Hamda oilaviy budjetni ham o'ylash kerak-ku odam. To'g'ri. Gulob kelganim bilan 3 kun o'tmasdan so'lib qoladi. Ko'p shirinlik yesang, semirib ketasan. Semirib ketsam yoqmaymanmi? Yo'q, unaqa emas. Menga shu turishing ko'proq yoqadi. Boring, sizga bir gap aytib ham bo'lmay qopti. Rostdan-da, hamindo kelajagini ham o'ylash kerak edi odam. Asalxon, uxlayapsizmi? Hoy! Asalxon, voy! Voy! Asalxon! Nafas olmayaptimi? Asalxon! Hoy! Voy! Voy, voy, voy! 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 O'lib qopti! Voy! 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 Zufar bilsa o'ldiradi mana! Voy, nima qilsam ekan? Voy! Qaroya uyda hech kim ham yo'q-ku. Suv! Oy! Asalxon! Oy, men o'ldiraman deb o'tdim. Oy! Shundoq qiz ketdi-ya. Oh!
ekan. Xudoga shukr. Voy, yuragim qinidan chiqib ketay dedi. Voy. Voy. Yuz qo'limni yuvib o'zimga kela olmasam bo'lmaydi. Shunaqa ham tush ko'rasanmi, Oydin? Voy. Voy, Oydin. Men Ranoning yaqini, ya'ni oila a'zosi bo'laman. Hali ham topilmadimi? Yo'q, topilmadi. Shifoxona tashqari va ichkarilarini qarab chiqdik. Hech qayerda yo'q. Kamera yozuvlarini ko'rdingizmi? Afsuski, Rano boshqa joydan qochib ketgan. Militsiyaga xabar berdinglarmi? Yo'q hali. Nega xabar bermaysiz, opa? Avval sizga xabar beray degandik. Hoziroq xabar beringlar. Xo'p. Rano sog' emas. Yolg'iz o'zini qoldirib bo'lmaydi. Hoziroq men ham qidirish boshlayman. Agar topsam, sizlarga xabar beraman, xo'p? Xo'p. Ish qilib meni noto'g'ri tushunmadingizmi? Noto'g'ri xayolga bormang. Nimaga noto'g'ri tushunishim kerak? Ko'rishaylik deganimga. To'g'risi, ishdan birdan ketib qolganingizga xavotir oldim. Nimaga? Endi hamma bilan kelishib yaxshi ishlayotgandingiz. To'satdan yo'q bo'lib qolganingizga g'alati bo'lib ketdim. Xuddi bir nimamni yo'qotib qo'ygandek. Yo'q, ey. Ha. Aylanib kuzatib xonangizga boraveraman. Nimagaligini bilmayman. Negadir sizni ko'rgim keldi. Balki yana ishga qaytarsiz. Agar biron-bir muammo bo'layotgan bo'lsa, akam bilan o'zim gaplashib ko'raman. Yo'q, unaqa qilmang. Hamma narsa hal bo'lgan. Nega ishdan bo'shaganingizni bilsam bo'ladimi? O'zining sabablari bor. Demak, qaytish niyatingiz yo'q, ha? Yo'q. Qaytganingiz yaxshimidi? Nega bunday deyapsiz? Bilmadim. Tushuntirib bera olmayman. Diyora, tinchlikmi? Yig'ladingizmi? Yo'q, yig'lamadim. Hamaylar. Diyora. Ishga qaytmaganim bilan ko'rishib turamiz. Buni muammosi yo'q. Faqat siz meni qabul qila olsangiz bo'ldi. Ayni nimaga? Aytgandim-u, men qamalib chiqqanman. Siz yaxshi oilaning farzandisiz. Uydagilaringiz menimcha menga berishmasa kerak. O'zingizni qiynamang demoqchiman. Agar shu narsalarni qabul qilsangiz, mayli. Xohlagan paytingiz ko'rishaveramiz. Nima, faqat men xohlasam uchrashamizmi? Yo'q, unaqa emas. Endi siz ko'rishaylik desiz, men qarshi emasman. Tushunarli. Diyora, mana ozgina ishim bor edi. Haligi hisobni o'zim to'lab ketaman. Siz o'tirib bemalol borarsiz. Xo'pmi? Mayli, sog' bo'ling. Sayid, munavvar yo'talib kelmaysanmi? Tinchlikmi, Sayid? Gapir, nimaga jim o'tiribsan? Nima, sen odam o'ldirib keldingmi? Undan ham battarrog'i. Undan battar nima bo'lishi mumkin, tinchlikmi ishqilib? Bundan battar bo'lmaydi. Sayid, senga jiddiylik yarashmas ekan. O'zingga kelib yarashmayaptimi? Hozirgina yaxshi ko'rgan qizimga jiddiy bo'ldim. Qabul qildi-yu. U qiz? Ammo seni anchadan beri tanisam.
Mayli xo'p. Nima bo'ldi? Kecha Kozim bilan gaplashgandim. Xo'sh. Nima bo'ldi? Taomayapti. Shunaqa degandingiz o'sha paytda desam, ko'zini lo'q qilib yo'q deb turib olsa bo'ladimi? Hatto bilasizmi nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Otangizni ham tanimadi. Qo'y senchi. Rostdan Zulfiqor akani o'sha paytda siz qamatgansiz u desam, menga qarab qaysi Zulfiqor aka deydi. Men endi o'zingiz ayting. Bu odam o'ldirishdan ham battar narsa emasmi? Hech shunaqa ham bo'ladimi odam? Hatto tuz yeb tuzlig'iga tupursa ya. Men necha marta ko'rganman otangizni oldida shu odamni. Necha marta pul olgan otangizdan qarz so'rab. Keyin qaytarib bermagan. Shunaqa degan. Shunaqa. Endi shu yo'lga o'tibdi. Ha? O'zi ko'zimdan buni ortig'ini ham kutmagandim. Evetdi. Bu ish bo'lmaydi baribir. Pulni qachon qaytarasan? O'zi yo kayfiyatimni battar o'ldirdingiz-da. Aytdim-ku sizga uylanyapman deb. Odammisiz o'zi? Suvchilikmi, suvchilik yurgan bo'lsam. Sanmi? Ha, o'zi uylanib oldingiz-da. Qaytanga menga yana ozgina yordam berib turish o'rniga pulni qachon qaytarasan deysiz, ha? Ha, uyalmaysizmi? Anunisini ham bering undan ko'ra. Kutib qolmadingmi? Yo'q. Nima bo'ldi ishlaringiz? Chetel masalasi ham hal bo'ldi. 10 kunlik obi chiqdi. Voy, zo'rku. Ha. Demak, ketamizmi? Ketamiz. Muncha yaxshi. 10 kunlarda hal bo'lib qoladi, xudo xohlasa. Vizami? Albatta viza. Sana orzuingdan bittasi chet elda to'yin bo'lishi edi. Bunisi ham bo'ladi. Lekin bitta gap esingda tursin. To'ydan keyin qaytib kelamiz. Shu sharti bilan. Xo'p, mayli. Faqat ertaga to'ydan keyin qaytmayman, shu yerda yashaymiz demagin. Desamchi? Yo'q, unaqasi ketmaydi. Nega? Bitta sana aytganing bo'ldi, bitta maniki. Mayli. Ishi shu yerda bo'lsa boshqa nima ham qilardik? Menga qara. Said to'yini g'ulomaga qilib beryapti deb eshitgandim. Sen bu pullarni qatki ishlatyapsan? To'y oldi ish ko'p. Uy remont qilyapman. Ha, undan tashqari boshqa mayda chuda ishlar bo'lsa, u bergan pulingiz nima bo'ladi? To'g'ri, men juda kam pul berdim. Rostdan ham kam. U ming nimaga ham yetardi. Sanga bir... O'shaning uchun yana 10,000 qo'shing. Shu bahona qolgan hali chala qolgan ishlarimni ham bitirib olay. Menga qarasangiz, ish qilib bu sevishib turmush quryapsizlarmi? Qiz ham sevadimi sani? Menga qarang. Yo'q, hazil, siz rostdan so'rayapman. Yo'q, bu muhabbat ilohiy tuyg'u. Bu har kimga ham berilurmaydi. Bu ilohiy tuyg'u. Nimaga sevmas ekan? Sevadi-da. Sevmasa turmushga chiqarmadi. Sevmagan odam qanaqa birga yashash mumkin? U oila, oila bo'lmaydi. Er xotin bir-birini sevish kerak. Tushunish kerak. To'g'ri, endi oilada haligi mayda, chuyda arzimas janjallar bo'ladi-yu, lekin muhabbat bo'lishi kerak. Sevgi, muhabbat dunyoni qutqaradi. Bilmasiz, bilib qo'ying. O'zchi, siz bilan bundoq bir odam mazza qilib gaplashib ham bo'lmaydi. Qo'mrayib olganingizni qarang. Gaplashgisi kelganda undoq gaplashib bo'lmaydi. Xafa qildingiz odammi? Sani bunaqa aqlli fikrlisan deb o'ylamagandim. Ha. Shunaqa aqlli odamman. Hozir
sıra vaktim yok. Lekin mayli sizge zor gap aytib ketaman. Qayerda sevgisiz nikoh bo'lsa, o'sha yerda nikohsiz sevgi bo'ladi. Shunaqa gaplar. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Uyga bormasligi aniq. Boshqa qayerga ham ketadi? Shifoxonadan chiqib ketmagan bo'lsa-chi? Qayerga ketgan ekan? Nega avvalroq shuni o'ylamadim? Nega avvalroq shuni xayol qilmadim? Shifoxonaga borishim kerak. Agar u yerda bo'lmasa-chi? Axir shifokoram hamma joyini qarab chiqishganini aytishdi-ku. Rano, qayerdasan? Mana shu yigitdan so'rasammikan? Chiqmagan jondan umid. Qoy ukam. Ukam qarab olasizmi? Labiki, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bezovta qildim. Rahmat. Siz shu atrofda ishlaysizmi? Ha, mana shu yerda ishlayman. Sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim-da. Shu yerdan bir ayol o'tmadimi? Iya, qiziq savol bo'ldi, opa. Bu yerdan nechta ayol o'tadi? Ha, uzr. O'zimda mastim. Kelinim yo'qolib qolgandi. Mana shu ishxonalarning orqasida ruhiy kasalliklar shifoxonasi bor, bilasiz-a? Ha, shuni orqasida bilaman. Xullas, kelinim shu joydan chiqib ketibdi. Ha. Shu yerdan o'tmaganmikan? Nima kiyimda bo'lishi mumkin? Biroz ta'riflab bera olasizmi? Qarang, u ayolning ustida bemorlar kiyimi bo'lishi mumkin. Xat harakatlari ham ozgina boshqacharoq bo'lishi mumkin. Oyoq yalang bo'lsa, yanglishmasam ertalab o'tib ketgan bitta ayol. Oyoq kiyimi ham yo'q edi menimcha. Qaysi tarafga ketdi, bilmaysizmi? Shu yerdan to'g'riga, tepaga qarab ketdi. To'g'riga qarab ketayotgandi. Sal g'alatiroq ayolga o'xshadi, o'zim ham hayron bo'ldim. Rahmat ukam, kattakon. Aniq shu tarafga o'tdimi? Ha, shu to'g'riga o'tib ketdi. Rahmat. Bezovta qildim, uzr. Sog' bo'ling, xo'p. Ya, nima bo'ldi? Zufar bilan ko'rishdingizmi? Ha, ko'rishdim. Sizga ish joylarini ko'rsatdimi? Yo'q. Bu ish bilan men shug'ullanmayman dedilar. Unda kim shug'ullanar ekan? Bilmadim. Siz aytdilar. Kim sizni ishga olgan bo'lsa, o'shanga ayting dedilar. Bu yo'q, qiza bo'pti-yu. Mayli, Zufar bilan o'zim gaplashib olaman. Qay aytgancha, sizga bir ikkita hujjatlar kerak ekan. Hamma hujjatlaringiz joyida bo'lish kerak. Voya tekshirganimda qanaqadir kamchilikni sezdim. Bo'ldi, tushundim, olib beraman. Bugundan kech qolmasan-a? Mayli, xo'p. Lekin uzoqda turaman-da. Agar xohlasangiz, men o'zim olib borib kelaman. Yo'q, shart emas, shu yo'lni boshiga chop chiqib qo'ysangiz bo'ladi. Yaxshi, yuring. Yo'lni boshigacha kuzatib qo'yaman. Xo'p, hozir. Sumkam olib chiqib olaymi? Xo'p. Yashashni istamayman. Hech kimga keragim yo'q. Yashagim kelmayapti. Ashraf aka. Rano, joningizga boryapman. Rano! Rano, to'xta. Kelma yonimga. Hozir o'zimni tashiyman, tinch qo'yinglar meni. Yaqinlashma. Kelma, Rano. Kelma. To'xta. Hozir o'zimni tashiyman. Qo'lingni ber. Rano, qo'yinglar meni. Seni bu yerdan olib ketaman, tushundingmi? Hech qayerga ketmayman. O'zing ket. Rano. Rano, kelaman. Rano, yiqilasan hozir. Yo'q. Senga nima? Qo'lingni ber. O'laymanmi, tirimanmi? Yiqilamanmi? Kimga keragim bor o'zi? Rano, unaqa qilma. Yur, uyimizga ketamiz. Uyimiz? Uyim bormi mana? Kim manman?
Men Ashraf akamning yoniga boraman. U mani uyim. U mani uyim. Xo'p, xo'p, xo'p. Seni Ashraf akamning yoniga yuboraman. Kela qol. Xo'p, yo'q. Biz Ashraf akam bilan shu yerda ko'rishishga kelishganmiz. Sizlar hozir meni yana aldab olib ketib qolasizlar. Men ularning kelishini kutyapman. Bilaman. Ular ham meni qidirib yuribdilar. O'zim boraman. Rano, o'zim boraman seni o'sha yerga. Va'da beraman, ishon. O'zim boraman. Kela qol. Kela qol. Rostami? Ha. Aldamayapman. Aldamayapsizmi? Kel. Qo'lingni ber. Lekin biz shu yerda ko'rishmoqchi edik. Kelaman degandilar. Rano, ozgina kuchli bo'lgan. Iltimos, o'zingni qo'lga ol. Bilasizmi, men nimaga sindim? Siz hali ham oyoqdasiz. Chunki siz bir marta aldandingiz. Manchi. Ishonmayman. Hech kimga ishonmayman. Rano, Rano, menga ishon. Menga ishonarsan. Rano, o'ylama, ish qilma. Senga so'z beraman deyapman. Men kimman sizga? Singlimsan. Singlimsan. Rano, yo'q. Kela qol. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men senga va'da beraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tushundingmi?